Gvineya ko'rfazi sohillarida Benin nomli davlat bor. Mazkur davlat dunyoga noqonuniy benzin yetkazib beruvchi mamlakat sifatida tanilgan. Benin davlatining o'zini ichki talabini qondirish uchun, ya'ni o'z avtomobillarini yoqilg'i bilan ta'minlash uchun benzini yetmaydi. Ammo bu yerdagi ayrim biznesmenlar yoqilg'ini o'g'irlab, 2 marta arzon bahoda o'ziga qo'shni bo'lgan Nigeriya chegarasidan noqonuniy ravishda yashirin o'tkazib, yana bir noqonuniy benzin o'g'risiga pullashadi. Turfa olam, nima uchun qandaydir odamlarning pul topish usulini internetga olib chiqyapti deb o'ylarsiz? Biz mavzuni og'ir va ayni damda og'riqli tomonini aytmadik. Mazkur benzin biznesi tepasida Benin davlatining ko'zga ko'ringan katta odamlari turgan bo'lib, ular ishsizlik soni ko'pligini ro'kach qilib, bu biznesda yosh bolalardan foydalanishadi. Endi faktlarga o'tamiz. O'g'irlangan benzinni o'g'rining o'zi emas, yosh bolalar chegaradan o'tkazib berishadi. Yana mototsiklda 2 kanistrni to'ldirib, tuni bilan oy nurida chegarani buzayotgan paytda o'nlab emas, har yili yuzlab yosh bolalar bu olamni tark etadi. Biznesdan cho'ntak to'ldiradigan katta odamlar halok bo'lgan bolalarni hatto tanishmaydi ham. Bundan tashqari benzinni temir idishdan plastik idishga o'tirish jarayonini ham faqat yosh bolalar amalga oshirishadi. Bu bolalarni xo'rlashmi yoki boshqa narsami? Bola voyaga yetganmi yo'qmi? Bu ularni qiziqtirmaydi. U mototsikl haydashni bilsa bo'lgan. Ayni damda Benin bolalarining ruhiyatiga ham mazkur ish singib ketgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu rasmlarni fotoapparat tasmasiga muhrlagan fotografni yozishicha, benzin biznesi bilan shug'ullanadigan yosh bolalarning nafaqat o'zi, balki ularning ota-onalari ham ularning mazkur xavfli ishiga birinchi navbatda tarafdor ekan. Bu bolalar ayni damda o'qishi kerak emasmi? Bu savolga suratdagi bolalar nima u deb javob bergani endi hech kimni hayratlantirmasa kerak bizningcha. Shuning uchun ham Benin bugungi kunda ijtimoiy, umuman aytganda yordamga muhtoj davlatlar ichida eng yetakchi o'rinlarni egallaydi.